jungle. Ayol kulüp durup oluşu mümkün, dünyanın oluşu mümkün cilmayıp. Assalamu alaikum meyzler. Assalamu alaikum bizim kuzatıp durgen aziz abunacılar ve mihalli kuzlar. Demek siz bilen birgelikte biz yana katta kurgan tümanı kadan kurgan adamız. Şironoy opamızı bugün 60 yaşlık şironali kulları bilen, Mansur akamızı bugünkü farokbaş oğulları bilen, Muhammed akamız nomlardan bugün ulanı kursan kırışke karar kılgen akamız. Aynen kadan kurgan adam kat kutargen, kub kavatli imaratlardan biri. Demek ular kutilmaganda biz ularni xursand qilamiz. Alloh amin. Tuhan yo'q bo'lsin, balolar yo'q bo'lsin. Yurtimiz sinch bo'lsin, dasturxonlar hamisi yaxshi kunligi ochiq bo'lsin bularni. Shirinoy sog' bo'lsin iloyim. Umriginasi uzoq bo'lsin. Qo'shganimdan qo'sha qarbisan. Loya topkan sürüleri yaş küllege tuylege verirsen. Hammaları amin digerlerim uylarda tuylege bulsun. Hammim rozmasın deyince yaş küllege kiyavle kuruyla. Tuyla tam ortada kuruyla. Amin. Bu ne tam ortada kuruyla? Kibarımın soğukusun Elohim ömrü uzoğusun. Sağlıklı için hükmet tamaşa bulsun. Şu akvamızı müneler gülsün. Dastanan şimdi açı bulsun, hükmet tamaşa bulsun. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mihrbaniy qalbi asma, qalbi yosh inermas. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, qadr baland qadrdorlarimiz. Bugun biz oralaringizda Kattaqo'rg'on tumani Kadam qo'rg'onida istiqomat qiluvchi ko'p qavatli domlada farishtasi, jannati onajonisi Shirinoy opamizni izlab. Ularni mehrimiz ila yo'qlab keldik. Bugungi betakror onlar bilan tabriklaymiz deya Mashhadi Fayziy dargohga qadam ranjida aylanar ekanmiz. Bitta guldiras qasagilar va qayyamasilar davomimiz markazga ularni taklif qilib qolamiz. Shirinoy onajonimiz qanday mahoralaringizda? Qulun ko'ksimdadir do'stlar assalom. Niyatim nurdek pok tik bo'lik demak. Shirin so'z ketayim, ko'p irim, ko'p tur xush kalom, lekin salom so'zi baridan bo'lak. Yana bir bor assalomu alaykum, shohonadonni fayzi, nuri, diyda, farishtayu farishta jannati, onajonlari, Shirinoy onajon. Qarsagilarni qarsillatib qo'yasizlar, mana yonimga yaqinroq keltirasizlar stolda. Shirin opamiz sizmi bo'lasiz opajon? Keling yonimizga yaqinroq. Umringiz uzun bo'lsin. Bugungi betakror oningiz, shukronali kuningiz muborak bo'lsin. Qalbingiz doimo xursandchiliklarga lim-molim bo'lsin. Qarang, qadami qutlug' barcha yuragingizga yaqin insonlar, davramizdan aziz mehmonlari. Bugun bular hammasi qanday bo'lib-bo'lmayotgan sizga dunyodagi jamiki yaxshi niyatlarni tilab turibdilar. Onamizga yaqinroq kelaylik. Onajon, bilasizmi sizni kim tomonidan tabriklab keldik? Rossiyaliklar. Demak, bugungi bu mening onam ko'rsatuv ijodkorlarining oltin tashrifi Rossiyadan deb o'ylab turibsiz-a? Surprizlarni kutganmi deysiz? Yo'q. Kutmagan deysiz. Ilohim kutmaganingizni kutganlaringiz qalbingizni xursandchiliklar bilan limmolim aylasin. Ayni daqiqalarda haqiqatan onani ko'yni sezadi deyishadi. Bugun Rossiya Federatsiyasi Primorskiy krayda Primorskiy kray Vladivostok shahrida halol mehnatlarini terib uzoqda bo'lishlariga qaramay xolajonim, go'l-lolajonim, onajonimning hidlari bor sizda.
onam deyip, mehribonim degan Muhammad akamiz tomonidan tabriklab keling. Umringiz uzun bo'lsin. Dunyodagi jamiyat yaxshi niyatlar va Allohimning eng asl tilaklari bugun faqat siz uchun jarang toptirdi. Agar qo'linglar bo'sh bo'lsa, bitta gudras qarsagilar bilan ayol aziz qo'shiqlarni armog'on aylaymiz. Kimsiz sahroni hech sahro deb bo'lmas. Sensiz daryoni hech daryo deb bo'lmas. Dunyo ayol bilan davom etadi. Ayolsiz dunyoni dunyo deb bo'lmas. Kimsiz sahroni hech sahro deb bo'lmas. Suvsiz daryoni hech daryo deb bo'lmas. Kimsiz sahroni hech sahro deb bo'lmas. Suvsiz daryoni hech daryo deb bo'lmas. Dunyo ayol bilan davomli totli. Ayolsiz dunyoni dunyo deb bo'lmas. Yani bu vakt ola güldü ayol aziz ona opa singirdi ayol degani bu vakt ola güldü ayol aziz ona opa singirdi ayollarimizda o'tuvchilarimizda umrlari uzoq bo'lsin qo'shqilar ko'p bo'lsin ilohim. Şuramay opacan umriz uzun busan. Rızkiz butun aziz boşiz aman tali tavlardan da balant bursan. Aslında azizlerim bugün maşunda dünyaya gelip insan hamma narsaga tuyup yaşarken. Kimdir son şöhretke, kimdir obro itibarge, kimdir ise ben gilleme imanetleri mali dünyaya. Allah'ın o'zi kechirsin. Yashashdan ham to'yib ketadiganlar bo'lar ekan. Lekin bitta narsaga inson hali ham to'ymay yashar ekan. Uyib bo'lsa mehr. Bugun sizga mehrlarni ilinib, qalbdagilarni ilinib, uzoqda bo'lishlarga qaramasdan sizni bir yo'qlab, jigarim baxtimga omon bo'lsinlar. Onajonim dey mehribonim, sirdosh u dardoshim, xolajonimni umrlari uzun bo'lsin degan Muhammad akamiz tomonidan sizni tabriklab keldik. Ilohim, mehr muhabbat oqibatinglar bardavom bo'lsin. Agar ijozat bersangiz, hozir qo'limda yozilgan ushbu nomalarni sizga Muhammad akamiz nomlaridan dildagi nomalari deya o'qib eshittiramiz. Sog' bo'ling yonimda. Yeringsiz kulum. Nima xohlasangiz keltiray yulim. Yig'lamang. Siz aslo xolajon to'lib, xolajonimni asla kim yaratgan ekan. Yoningizda, yoningizda tursin jigarlaringiz. Qiyomat qilmasin qizg'onganingiz, g'animat bo'lmasin quvonganingiz. Xolajonimni panohingda asla kim Alloh. Mening mehribonim bo'ling, bo'ling ehtiyot. Xafa qila olmaydi yetti yot. Ey qalbim to'g'ridagi ulug' zot, xolajonimni asli kim yaratgan egam. Atrofida doim parvona bo'lay. G'iybat qilganlarga alamlar to'kay. O'lish kerak bo'lsa
o'rniga o'lay, xolajonimni asragin ey qodir xudo. Ularga cheksiz baxt bergin Allohim. Eng asl tilaklar bugun siz uchun jarang topdi. Aydan Muhammadi, Jeniz va barcha yaqinlaringiz tomonidan bitta qasdigina yana qarsillasin. Hurmatli mehmonlar, ayni daqiqalarda Muhammad akamiz Shirinoy opamizga ta'rifni shunday keltiradilar. Bugun hayotga dunyoga keldim-u, onani ulug'ligi bu rost. Barchamiz onamizni ulug'laymiz. Lekin qarab turib, xolajonimni borlariga shukrlar qilaman. Chunki onamday mehribonim borlar. Bizga hayotdan saboq berganlar. Bu to'g'ri, bu yomon, bu oq, bu qora deya bizni faqat to'g'riligu yaxshilikka boshlaganlar. O'zlarini farzandlarday ko'rib, sevib ardoqlaganlar. Biz ularni onamizdan kam yaxshi ko'rmaymiz. Baxtimizga doimo sog'u salomat bo'lsinlar. Izlaridan ibo ergishib yurgan. Iboning izidan hatto xayoliy ertalab quyoshni qarshilab olgan siz o'zbek ayoli, o'zbek ayoli. Aytingchi, kimingiz bor jannatdan qurdan yaralgansiz. Yaralgan xolajonim yaralgan durdan faqat jonis toshdan, jonis temirdan. Siz o'zbek ayoli, o'zbek ayoli. Baxtimizga doimo sog' salomat, uzoq umr ko'rib. Alloh bergan umrni faqat shodu qurib, farovon hayotda. Eng asosiysi shirin xotiralarga boy qilib o'tkazing deya barcha yaxshi niyatlarda siz uchun tilab. Ikki dunyoni saodati hamroh bo'lsin. Xolajonimni qalblariga, ko'ngillariga taskin bersin deya. Mansur otamiz ham davramizda bormi? Mansur akamiz va siz uchun xonadonga qut barakat nur berib tursin deya muqaddas Allohning nomiga etilgan ushbu buyuk kalomi Qur'oni Karim kitobini bitta guldiras qarsangilar bilan Mansur akamiz kelyaptilar. Demak, jiyanlar nomidan ularni qo'llarga topshirib qo'yamiz. Aka keling, onamizni yonlardan turib olasiz. Qo'llarga topshirasiz. Shirinoy opajon, 60 yoshni qarshi oldingiz. Alloh ham umringizni uzun, rizqingizni butun qilsin. Har bir ko'rgan kuningiz bugungidek jigarlar qurshovida, yaqinlar ardog'ida o'tsin. Rohatlarda rohatlanib yashang, ardog'larda bo'lib ardog'lanib yuring. Ilohim kulgun yuzingizdan tabassum, lablaringizdan esa kulgu arimasin. Hozir ayni daqiqalarda qalbingizda nimalar kechyapti, opa? Hammasiga sog'liq tilayman. Rasulbekla Muhammadjon, Xurshidjon, Marjon, jiyanlarim hammasi sog' bo'lsin, mayli, yaxshi ishlab kelsin. Yaxshi kelinlar olsin bular ham. Mayli, menga shular qilib, shularga loyim Xudoim hamisha birga shular asrasindan keyin ziyotimni bersin, barakani ularga. Boshqa nima ham deyin. Shularga sog'liq tilayman. Xursand bo'ldingizmi? Albatta. Aziz opajon, bilasizmi, bir insonni ko'nglini shod qilgan inson hech qachon o'tda yonmas ekan, suvda cho'kmas ekan. Chunki siz sahardan shomga qadar
xursand qil bo'lganingiz uchun ularni shaniga duolar qilib turarkansiz. Duolaringiz ilohim ularni asrab, qo'llab-quvvatlab yursin. Hozir qarab turibmiz, duo qo'y farishta, jannatda ona yonimiz borlar davramizda eng keksa Peruba davlatlari desam bo'lsa bo'lmaydi. Qaynona ona joylari Shirinoy opamizni keling tillolarga teng oltin duolarni birgalikda teng deymiz. Marhamat. Xudoya xizonda shirin kelinim sog' bo'lsin, iloyim umriga nasib uzoq bo'lsin. Topgan yaxshi kunlarga bersin Xudoya xizonda. Shunday bilan izzat qilib, ikrom qilib, shunday sabrlabdi. Bular ham xizot yaxshi to'ylaga, yaxshi kunlarga yetkirsin. Hammani umrlari uzoq bo'lsin iloyim. Izzat qilib, shunday izzat qilib, sizlarni xizot izzat qilsin Xudoya xizonda. Hammalaring sog' bo'linglar. Ulab qo'ltalagan uchun sog' bo'linglar, salom bas bo'linglar. Rasul yurgan uchun Muhammad balaman sog' bo'lsin. Iloyim shuni izzat qilsin, izzatimdan ham ziyoda bo'lsin. Umidingiz ham uzoq bo'lsin. Oy bor omon kelsin Xudoy Rasuldagi hammasi. Sog' bor, salomat kelsin. Uylari egalik qilsin-da katta-katta tuyli qilib shirinoy bo'lsin xizmat qilsin ularga. Sog' bo'linglar, salom. Endi onajon duolaringiz ijob bo'ladi, yaxshi tilaklar esa o'zingizga hamroh bo'lsin. Bugun musofirda yurgan Gulchehraxon singlingiz bor ekanlar, ularning farzandlari Nazarbek adashmasa, ana ularni tomonidan atalgan siz uchun bir kichkina sovg'alarimiz bor. Bitta guldiroz qarsaklar bilan topshirib qo'yamiz. Rahmat, salomat bo'ling. Siz ham aytasizmi? Marhamat. Школа самый лучший друг, второй наш друг родной. Здесь постигаем вкусно, ук мы дружной семьей. Молодец. Rahmat. Haqiqatan dружный семья. Ahil oila degani. Ilohim ana shu katta oilalaringizga ko'z tegmasin, safi bundan ham kengaysin deya niyat bildirib qolamiz. Endi bilasizmi, Shirinoy opa, ismingiz jismingizga mos ekan. Bugun hayotingiz ham shirin bo'lsin deya biz ham shirinliklar bilan kelganmiz, quruq qo'l bilan emas, mehr va muhabbat qo'shib tayyorlangan barcha jigarlaringiz tomonidan kelgan shirinliklarimiz shukronali dasturxoningiz uchun tortiq bo'lsin. Demak, gudros qarsaklar bilan siz uchun keltirilgan maxsus tatlarni topshiramiz. Sehrli shamchiroqlarni yoqamiz. Oh,
uzun busun, kaynoğlanın duasını ogen kelin hiç kaçan har bomiydi deydiler. Haru zorlukta kurmayın. Yüzge kirgenizde yam dua kuyfar işlemiz dualar bilen başizini silip dursunlar diye niyet bildirimiz. İdaki cüvala şu tortumuzu ap kuyasınlar. Şükran Ali de sırhanlarımızı bizler dursun. Biz ise onun canımızı çırali niyetlerini aldık. Şuran ay apamızı. Demek teşekkürlerimin duaçiliklerini musafirlik kuzatıp durgen barca yakınları Katarı'da Muhammed'e hekemizge yitkarıp uçge sababçı bulduk. İlahım duaları kale verse barca kılınge yakşı niyetler olanı asra diyorsun. Allah'ım uzun panahada sakla topken devletleri ziyade bulup halal topkeleri tüylerge yakşı kullerge diyorsun diye niyet bildiremez. İndi karakterimden de hamadı ciddiyle kayfiyeti. Kirli bir kayfiyat kurtar bulamız. Hazır aynen cigarlar tamamından tayarlanıp mahsus taranalarımız cereyi tapsın o. Barca cigarlarımız davramızda oynasın. Hala bir geliydi şirin aklamız bile. Şey! Yeah.
salomat bo'linglar, o'yin kulgidan yaratgan Allohim ayirmasin. Kelishimlar anacham. Anacham xursand bo'ldingizmi? Hozir bilasizmi, nima uchun bu savolni beryapman? Davrimizda o'ynagan inson, o'ynab kulgan inson shodlikdan yosharar ekan deyishadi. Bu qanchalik to'g'riligini hozir sizdan bilmoqchiman. Necha yoshga yashagan deb bo'ldingiz? Demek yaxshi o'ylamabsiz. Ancha yoshardim deng, opa, anchadan. Umringizim bo'lsin, opajonim ilohim. Go'zallik, nazokat, latofatsiz, dilbar suv opa-singillarimizni tark etmasin. Umringiz yuzlarga kirganda ham, yuz yoshlar bilan qarshilashganingizda ham barcha jigarlar, jiyanlar xurshovida, qaynona onajoningizda pichoqlarida ilohim barcha yaxshilarni ardoqlarda bo'ling deya niyat bildiramiz. Aslida bugun sizga tilaymiz quyoshni nurini. Bugun sizga tilaymiz oyning sho'lasini. Bugun sizga tilaymiz sog'likni taxtini. Bugun sizga tilaymiz dunyoni baxtini. Bundan ortig'iga ham aslida haqlisiz. Lekin bugun osmi ko'pmi? Qo'limizdan kelganicha Vladivostok shahardan yo'llangan alangalik salomim. Somishdan yasalgan guldastalar va turli tuman sovg'alarni tantanali ravishda topshirishga Muhammad akamiz bilan birgalikda sizni ozmi ko'pmi xursand qilishga bel bog'ladik. Agar xursand qilolgan bo'lsang, tabriklarni to'la to'kis yetkira bilgan bo'lsang, bilingki oldimizga qo'ygan maqsadga to'la to'kis erishdik. Ilohim, dasturxoningiz bugungidek to'kin sochin bo'lsin. Xonadoningizda qut barokat arimasin. Nima demoqchisiz, keling opajon? Marhamat. Topiladigan akalari bor, akalarini chaqiring deb turib ko'ryapsiz. Xolijonimizga qo'ymayaptilar jigarlarni. Jigarlarda bugun barcha niyatlari ijobat bo'ladigan kun. Shunday ekan, jigarlarni chiroyli samimiy tilaklari armog'on bo'lsin. Keling, assalomu alaykum. Qadamlaringizga hasanatlar bo'lsin, marhamat. Rahmat. Singlimizni o'g'on kunda o'tiribmiz, ana olim shoshga to'liq kiryapti. Xudo bundan ham ziyoda umr beraversin, kim qanday niyatlar qildi, nelar kelsin. Doim ilm, aql, jiyanlarimiz eson-omon bo'lsin. Doim shunday o'yin kunlar hamisha bo'laversin. Hamma kim qanday qildi, nelar kelsin. Shu yerdagi seminarim albatta aziz otamizni ko'zlariga baxt va sevinch yoshlari keldi. Ilohim bu ko'zlarni azizlarim ham yoshlar yoshlatmasin. Har biringizlarning xonadoningizda quvvat, barokat, tinchlik, sog'lik, baxt hukmronlik qilsin. Halol topilgani ilohim to'ylargayu yaxshi kunlarga bersin. Onajon, bugun sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz jigarlarni, jiyanlarni tabriklari edi. Ilohim labizdan kulgu, chehrangizdan tabassum arimasin. Biz esa siz azizlarga xayr demaymiz. Omon bo'linglar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Yaxshi kunlarda va keyingi diydor qadar ko'rganda ko'rishguncha deb qolamiz. Ha, aytgancha, hurmatli aziz mehmonlar, ushbu bugungi yorqin tasvirlar ijtimoiy tarmoqlar, Instagram, Telegram va YouTube kanallarda Nilufar Vlogistiga qidirasiz. Biz esa g'oyibona diydorlashguncha va keyingi diydor qadar siz bilan ko'rganda ko'rishguncha deb qolamiz. Aman bo'linglar. Jiyanlarim Muhammadjon, ey ma'rifat shu narsani anoqtinangan. Umrlari uzoq bo'lsin mayli shularda. Eng yaxshi kunlarimiz shunday bo'lsin. Har bandani shularda shalda ut balosidan, suv balosidan, tuhmat balosidan, bemahal o'limdan asrasin. Kutdi i, kutdi ota shularda. Umringlar uzun bo'lsin ilohim. Shaytan
Medine'de Muhammed Resul Ekrem'de rahmet. Amin deyip kurtarken bileğimizde Allah'ın etkisini kurayım. Ha.